bundan oldingi videoda biz sizlar bilan htmlda jadvallar yaratishni ko'rib o'tdik va bugungi darsda də bo'lsa biz sizlar bilan ro'yxatlar listlar yaratishni ko'rib o'tamiz dars rejamiz ikki qismdan tashkil topadi va birinchi qismda biz unordered list, ya'ni tartibsiz ro'yxat haqida gaplashamiz ikkinchi qismda esa ordered list ya'ni tartibli ro'yxatlarni ko'rib chiqamiz kelinglar birinchi bo'lib tartibsiz ro'yxat nima ekanligini ko'ramiz quyidagi rasmda sizlar tartibsiz ro'yxatni ko'rishingiz mumkin bu ro'yxatni elementlari ya'ni bu dumaloqni yonidagi har birta tekst bu ro'yxat element deyiladi va bular tartiblanmagan ko'rinishda yozilgan Biz bilmaymiz a qaysi biri birinchi qaysi biri ikkinchi bu faqatgina shu list ko'rinishda chiqarilgan hech qanaqa tartibi yo'q va bunaqa ko'rinishdagi ro'yxatlarga tartibsiz ro'yxat deyiladi Yazılgən, endi kelinglar buni HTML da qanaqa qilib yaratishni ko'rib olamiz har doim ishlatib keladigan html strukturamiz yozilgan va endi biz maxsus teglardan foydalanib tartibsiz ro'yxat yaratamiz Biz yaratadigan tag UL deb nomlanadi UL degani unordered list va bu bizaga list yaratishda yordam beradi endi bo'lsa biz listni elementlari ya'ni o'sha har birta dumaloqlarni yaratishimiz kerak yonidagi teksti bilan va buning uchun biz yana bitta tag li list item tegidan foydalanamiz kelinglar yoqqa endi biz elementni nomini yozamiz olma masalan ikkinchisiga ikkinchi li yaratamiz bu ikkinchi element bu yerga nok va uchinchisiga kelinlar uzumni yaratamiz va buni saqlaymiz brauzerga o'tib ko'rishimiz mumkin mana bizda olma nok uzum deyarli boyaga rasmdagi natijaga erishdik Endi kelinglar bunga bitta hedram berib qo'yamiz h 3 dan foydalanib buni oldingi darslarda də o'tganmiz mevalar ro'y xati deb nomlaymiz qayta saqlasak mana ko'rishingiz mumkin Biz unordered, ya'ni tartibsiz tartiblanmagan ro'yxat yaratdik endi biza ikkinchi turdagi ro'yxatlarimiz bor u tartibli ro'yxat deb ataladi kelinglar o'zi tartibli ro'yxat nima ekanligini ko'rib chiqamiz bu rasmda sizlar tartibli ro'yxatni ko'rishingiz mumkin Yana bu order list deb ataladi mana bu yerda ko'rishingiz mumkin bizda ismlar ro'yxati bor va har bitta element yonidan boyagiga o'xshab dumaloq emas uni o'rniga raqamlar yozilgan ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi. bu yerda biz elementlarning tartibini ko'rishimiz mumkin ya'ni bizda 1-chi element bu abdulloh ismi 2-chi element sarvar 3-chi element nomi bu temur chi element esa alisher bu yerda biz tartiblangan ro'yxat ko'rishimiz mumkin chunki bizning elementlarimiz raqamlar yordamida tartiblangan endi buni biz html yordamida qanaqa yaratishni ko'rib o'tamiz Kod kodamızı, geliyle bu ikide elementin hazırcığı hr, tek yordamı da acil koyamam. Yani horizontal rule, horizontal linea çizememiz. Ve şimdi biz ikinci hıldaki listini, yani tartıplanan listini yaratalım. Şimdi boya bize ul, unordered list, tek yordam faydalanan list bu. Şimdi bize ol, ordered list, yani tartıplanan list. tagidan foydalanamiz va uni ichida boyagi ishlatganda li list item yaratamiz. Ko'rishingiz mumkin faqatgina farqi bu elementlarni o'rab turadigan tegni nomida birinchi holat ul chunki biz tartibsiz tartiblanmagan yaratdik ikkinchi qismda bo'lsa tartiblangan yaratganimiz uchun ol ordered list yaratamiz endi kelili bu yerga ismlarni yozamiz birinchisi abdulloh ikkinchisi sarvar uchinchisi Timur, to'rtinchisi to'rtinchisi alisher saqlab veb saytga o'tib qay yuklaydigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin bizada tartiblangan ro'yxat yaratildi kelinglar bu yoqda yana bitta o'zgartirish kiritaman buni tepasiga yana h uch yordamida ro'yxatni nomini kiritib qo'yaman buni ismlar ro'yxati deb nomlayman mana ko'rishinglar mumkin biza tartiblangan ro'yxat ham yaratdik e'tibor beringlar bu 1, 2, 3, 4. bu hamma soni avtomat tarzda qo'yib boriladi ya'ni sizlar qo'yishiglar shart emas agar sizlar masalan buni oldidan 1, buni oldidan 2 qo'yadigan bo'lsangiz, mana ko'rishinglar mumkin bu xato ko'rinishga kelib qoldi chunki o'zi bizda tartiblangan ro'yxat bo'lgani uchun avtomat tarzda qo'yiladi shuning uchun biz buni qo'yishimiz shart emas mana sizlar farqini ko'rdinglar tartiblanmagan ro'yxatda bizda bunaqa dumaloq ko'rinishda bo'ladi va bizada ro'yxat tartiblanmagan bo'ladi ya'ni tartibini bilmaymiz tartiblangandan bo'lsa biza raqamlar yordamida tartiblaymiz va bu yoqda biza mana tartibni ko'rishimiz mumkin birinchi element bu abdulloh ikkinchi element sarvar va hokazo yana bitta narsani aytib o'tishim kerak biza ro'yxatning ichiga boshqa ro'yxat joylashishimiz mumkin bular yana nested ya'ni ichki joylashgan ro'yxatlar deyiladi kelinglar buni misolda ko'ramiz yana bitta men ro'yxat yarataman li yordamida va buni men yangi mevalar deb nomlab qo'yaman va undan keyin ul yordamida yana bitta anorre tartiblanmagan ro'yxat yarataman va endi yana li yordamida bu tartiblanmagan yangi ro'yxatimni elementlarini yozib o'tishim kerak yangi mevalarga masalan anor ikkinchisiga xurmo ki, yozdim mana ikkita elementi bor yangi ro'yxatimni agar veb brauzerga o'tib qayta saqlaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin yangi mevalar elementini ichida yana bitta yangi ro'yxat bor va bu ro'yxatni ichida biza o'sha yangi mevalarni ko'rsatib o'tdik tartiblangan ro'yxatda ham biza ichki nested list yarata olamiz va kelinglar buni biza misolda ko'ramiz uning uchun yana bitta yangi element yarataman bu boshqa ismlar deb nomlayman va uni tagidan yana bitta ro'yxat yarataman ta'tiblangan masalan va LI ga layga ulug'bek birinchisi ikkinchisin mana biz ikkita element yaratdik keling yana bitta yaratamiz bunga sardor deb nomlaymiz saqladim mana o'tib qayta saqlaydigan bo'lsam ko'rishingiz mumkin boshqa ismlar va undan keyin yana yangi ismlar ro'yxatini ko'rishimiz mumkin man o'ylayman bugungi qisqa darsimiz tushunarli bo'ldi va endi sizlar htmlda o'zinglar uchun ikki turdagi ro'yxat yarata olasizlar bular tartiblangan va tartiblanmagan ro'yxatlar hisoblanadi va endi biza sizlar bilan keyingi darsda idilar haqida gaplashamiz